Ассалому алайкум, хурматли мухлис. Siz bilan har doimgidek o'zining umuman kutilmagan kerakli tarixiy ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal TURFA OLAM. Ushbu sondagi ролигимиз orqali biz sizning e'tiboringizga plastik jarrohlik tarixi bilan bog'liq bo'lgan bir-birini takrorlamaydigan kerakli tarixiy ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. YouTube'ning eng faol va qiziquvchan muxlislari diqqatiga o'zining noodatiy va kutilmagan sharhlari bilan o'z auditoriyasini shakllantirib ulgurgan Fazot kanalini taklif etamiz. Mazkur eng so'nggi o'yinlarning qoidalari va g'olib bo'lish sirlari bilan o'zbek tilida tanishtirib boruvchi kanal orqali siz yana kanal muallifi bilan har hafta g'oyibona muloqot qilib o'z takliflaringizni aytib borish imkoniga ega bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa har doimgidagi rolik ostida qoldiramiz. Plastik jarrohlik haqida butun dunyo aslini olganda bu hech kim uchun sir emas. Pop qiroli Michael Jackson o'zining mashhurlik shohsupasiga erishgandan so'ng, aniqrog'i 1990-yillarda xabar topa boshlaydi. Biroq, jarrohlikning bu turini tarixi ishonavering juda uzoq o'tmishga borib taqaladi. Endi har doimgidek faktlarga yuzlanamiz. Misr shunos olimlarning ta'kidlashiga qaraganda, Misrda ilk papiruslar paydo bo'lgan davrdan keyin, ya'ni eramizdan avvalgi 3000-yilda, qadimgi misrlik tabiblar yuzlari jangda jarohat olgan askarlar va sarkardalarni alohida xonalarda umuman sir saqlangan jarrohlik usuli bilan davolashni bilgan. Bundan kelib chiqadiki, plastik jarrohlikni kashf qilingan davri eramizdan avvalgi 3000-yil. Undan keyin plastik jarrohlikning qadimiy shakli qadimgi Hindiston tarixiga oid manbalarda ham uchraydi. Shuni alohida eslatib o'tish joizki, hindistonlik tabiblar qo'llagan usullar jarrohlikning mazkur turini o'rta asrlarga kirib kelib Yevropa tabiblari orasida ham keng yoyilishiga sabab bo'lgan. Mana isbot. Eramizdan avvalgi 800-yilda tasavvur qiling. Hindistonlik olimlar allaqachon singan, shuningdek tug'ma qiyshiq bo'lgan burunni maxsus jarrohlik yordamida o'zgartirishni bilgan. Bu yo'lda ular burundan olib tashlangan yoki keraksiz chandiqli bo'lgan burun terisi o'rniga shu joyga diqqat qiling. Bo'yindan teri yoki bilakdan teri olib birlashtirishga harakat qilgan. Buni qarangki, eramizdan avvalgi 800-yilda o'ylab topilgan bu usul 1914-1918-yillarda bo'lib o'tgan Birinchi jahon urushida harbiy shifokorlar tomonidan keng qo'llanilgan. Endi qadimgi dunyo davlatlaridan yana biri bo'lgan Xitoyga o'tsak, eramizdan avvalgi 5-asrda qadimgi Xitoyda yashab o'tgan solnomachi Bian Sui o'zining qaydlaridan birida meni tabib qulog'imni va ko'zimni kesib to'g'irladi va men yana yosh boladay go'zal bo'ldim deb yozgan. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, plastik jarrohlik xitoyliklar uchun ham qadim zamonlardan buyon ma'lum. Qolaversa, eramizning 150-208-yillarida Xitoyda yashab o'tgan mashhur tabib Huato yozib qoldirgan qo'lyozmaga asoslanadigan bo'lsak, diqqat qiling. Eramizning, ya'ni biz yashayotgan eraning 189-yilida tabib Huato lablari jangda yirtilib ketgan sarkardaning lablarini xuddi hech narsa bo'lmaganday davolashga muvaffaq bo'lgan. Ya'ni u o'sha paytda plastik jarrohlikni a'lo darajada amalga oshirgan. Yevropa tarixiga doir bo'lgan manbalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak esa, buni hech hayron qoladigan joy yo'q. Ularga plastik jarrohlik faqat va faqat ilk o'rta asrlardagina, unda ham Hindiston orqali kirib borganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Mana yana bir isbot. Aleksandriyalik tabib Paulus Ajinski ismli kishi o'zining kundaligida notanish erkakning kattalashib ketgan ko'kraklarini kesib, kichraytirganini va u bu usulni Hindistonlik ustozidan o'rganganini yozib qoldirgan. Undan keyin esa Yevropa tarixiga oid tarixiy qo'lyozmalarda faqat bir martagina uxan bo'lsa, 1597-yildagina plastik jarrohlikka o'xshash usul
Jarrohlikda qo'llanilgani eslatib o'tilgan xolos. Aniq faktlarga ko'ra, 1597-yilda italiyalik tabib va jarroh Gaspar Talakotsi jangda va olishuvlarda burni kesilib ketgan askar va sarkardalarni burnini yangicha usul bilan joyiga o'rnatgani haqida yozilgan. Biroq, o'rta asr yuvmaydigan Yevropasi uchun bu usul go'yoki jodugarlar usuli deb hisoblangan va ming afsuski, Yevropadagi birinchi va bir dona bo'lgan haqiqiy plastik jarrohni oradan 2 yil o'tib, ya'ni 1599-yilning 7-noyabr kuni vafot etgandan so'ng Inkvizitsiyaning buyrug'iga ko'ra, faqat jodugarlar va o'z joniga qasd qilganlar, shuningdek, xudosiz deb topilganlarning qabristoniga dafn qilishgan. Zamonaviy plastik jarrohlikning otasi deya esa, buni endi yozib qo'yarsiz kerak bo'ladi. 1905-yilda Garvard tish maktabini tugatgan Varazdat Kazanchan nomi tan olingan. Varazdat Kazanchan plastik jarrohlikda haqiqiy o'zgarish va tub burilish yasagan. U o'sha davrning o'zida umuman tuzatib bo'lmas chehralarni ham xuddi zargarlarga o'xshab chiroyli holga keltira olgan. Sovet ittifoqiga esa plastik jarrohlik 1930-yilda kirib kelgan. Xuddi shu yili Moskvada Semashko ko'chasida joylashgan 5-uyda Nadezhda Nikolayevna Gilels rahbarligida kosmetik jarrohlik bilan shug'ullanuvchi birinchi shifoxona ish boshlagan. Undan keyin bu sohada Anastas Grigorievich Lapchinsky va Aleksandr Markovich Latinsky kabi o'z kasbining mohir ustalari jonbozlik ko'rsatishgan. Jarrohlikni qaysi turi bo'lmasin, hech biriga hech qachon imkon boricha hech kim murojaat qilmasligiga Kaylas tog'idagi qor parchalariday ko'pdan-ko'p umidlar bog'lab Ролигимизга хотима ясаймиз. Ишонамизки, мавзуни сизга тушунарли тарза баён қила олдик. Турфа олам билан қолинг. Сиз билмаган, бироқ билишни истаган турфа маълумотлар хал олдинда.